Diqqat qidiruv. Jalaquduq tumani Beshtol mahallasi, Beshtol ko'chasi 118-chi uyda yashovchi 1973 yilda tug'ilgan Qodirov Murodjon Rahimovich joriy yilning 25 sentyabr kuni soat taxminan 18:00 lar atrofida yashash xonadonidan noma'lum tomonga chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Bedarak yo'qolgan Qodirov Murodjon Rahimovichning belgilari: bo'yi 170-175 santimetr atrofida, sochlari qora, qirra burun. O'sha kuni bedarak yo'qolgan shaxsning egnida ko'k jinsi shim, qora futbolka bo'lgan. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan 102 qisqa raqamiga yoki 74-755-17-02, 99-290-02-02 telefon raqamlariga murojaat qilishingizni so'raymiz. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Qodirov Murodjon Rahimovichning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Murodjon o'g'lim, barlig'imizga qaytgin, sog'indik. Hammamiz birga yashaylik, oilam bilan birga bo'lgin bo'lam. Sog'-salomat qaytgin uyimizga.